Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibatu lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayrul kelami kelamullah ve hayrul hadiye hadiye Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman kişinin ahlakı hususunda dersi alıp oraya yapız. Bugün inşallah Müslüman musafirning axloqi. Yoki musulmonning safardagi axloqi. Va bu ham ayni kunlarda dolzarb bo'lgan mavzu, bilishimiz kerak bo'lgan muhim bir masalalar bor. Chunki ko'pchilik aka-ukalarimiz musofir ulkalarga borib tirichilik qilishlikka borilyapti. Ana shu musofirchilikda biz nimalarga rioya qilishimiz kerak? Qaysi odoblardan biz xabardor bo'lishimiz kerak? Safar. O'zi inson bolasining hayoti safar. Dunyoga keldi, yashaydi, ketadi. Bu safari dunyoga keldim, bozorga bordim, kafanlik oldim, mozorga bordim. Dunyo hayoti shu o'zi. Bozordan kafan olib, mozorga borgunga qadar. Endi shu safarning ichida ham, shu katta safarning ichida ham kichkina safar bor. Bu bir o'zga yurtlarga safar qilishlikki, bir qancha bir xayriyatlar, foydalar, manfaatlar bor. İnsan safarga çıkarken, özge yüklerge çıkarken, bararken bu dünya körüşlüğüge fırsat topadı. Allah Teala'nın mahlukatları hakkında fikir yürütüşlüğüge fırsat topadı. Hem de ana şu safarı da kaysadır bir ilimge yetişlüğüge fırsat topadı. Dost arttırışlıkge imkan buladı. Hayati tecrübesi köpeğe ve safardagi ishlardan yana bittasi topadigani o'zini kimligini ko'rib keladi. Chunki bir odamni yaxshi yomon deyishlikdan avval u bilan safar qilganmisan degan savol beriladi. Safar qilar ekansiz o'zingizni ham taniysiz kimligingizni. Hamda hozirgi kundagi safarning asosiy sababi bo'lgan rizq topishlikka ham fursat topadi. Buni ko'pchilik aka-ukalarimiz musofir yurtga borar ekan musulmonlar mana shu safaridan rizq topishlik maqsad qilinadi. Inson boshqa yurtga xoh rizq talabida safar qilsin, xoh ilm talabida yoki boshqa bir niyatda safar qilsin, modomiki shu safari ma'siyat bo'lmas ekan, shu safari Alloh uchun bo'lishligi kerak. Ixlos bo'lishligi kerak. Ilm o'rgangani ketyaptimi? Musulmonlarga foydali bo'lgan ilm, ilm o'rganishlik farz edi. Yoki bola-chaqani boqaman deb pul topgani ketyaptimi? Bolachaqa boqish ham farzi. Demek bu safari uning ibodatga aylanadi. Agar ixlos bo'ladigan bo'lsa. Musulmon odamning hayotidagi har birta qilayotgan ishi ixlos bilan bo'lishligi kerak. Ixlos nima edi? Ixlos savobli amalni Alloh taolodan ajr umidida Allohning roziligini ko'zlab qilishlik. Mana shu narsa ixlos bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi. Astag'firullah billah فَعْبُدِ اللّٰهَ مُخْلِسًا لَهُ الد۪ينَ عَلَى لِلّٰهِ الد۪ينُ الْخَالِسِ Bas siz Allah'a o zat için dininizini halis kılgan halde, halis kılgan halde ibadet kılın. Ey insanlar, agah buluniz ki, halis din Allah'nikidir. Eğer kılınırken amelde ihlas olmasa, her kança katta olmasın, bu amel kabul bulmaydı. قُلْ اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَاهَا وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ Ayting ey Muhammed, albatta namazım, ibadetlerim, hayatı mamatım bütün alemlerinin parvardigarı bulmuş Allah üçündür. Müslüman adamı tuğuluşuyen, yaşaşıyen, ölüşüyen Allah üçün buladı. Farzandan bakışlık niyeti de pul tapışlık için özgü yükke sefer kıldı mı? Bu mal, rızk tapışlıkke çıkıp yetiyordu. Mal ne miydi? Kolumuzdaki devlet pul ne miydi? Hayotning vositasi, turmush vositasi. Buni qilishlik kerak. Musulmon kishi pul topaman deb chiqdimi? Demak u ibodat qilyapti. Endi ana shu pulni haloldan topishligi kerak, halolga sarf qilishligi kerak. Birinchidan musulmon odam safarida Allohni roziligini ko'zlab chiqishligi kerak. Men ham odamlardaqa ye, men ham odamlardaqa kiy, men ham uyimni andoq qilay, men ham mana bunday mashina minay degan niyat emas. Shu farzandni boqishlikni Alloh menga farz qildi, shu buyruqni bajargani chiqib ketyapman deb niyat qilsin, mana shu ishida ixlos bo'ladi.
İkinciden, Müslüman kişi özge yurtga safar kılarken, ana şu özge yurtga borganda kimliğini esten çıkarıp koymasına gerek. Taassuf, köpçilik adamlar, özge borgan yurtta adamlarını kepatese kirip getirdi. Kiyinişi de, yiyiş içişi de, yürüyüş duruşu da, Müslüman adam, Müslümanlığı bilen aziz. Müslüman adam, dini bilen aziz. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin içi de, nazil bugün, ahirgi ayetlerden, اَلْيَوْمَ اَكْمَلْتُ لَكُمْ د۪ينَكُمْ وَاَتْمَمْتَ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْاِسْلَامَ د۪ينَ. Bugün sizlerge dininizini kamil kıldım. Bugün sizlerge dininizini kamil kıldım. Dikkat durun. Nimetimni beni nuqson kıldım. To'kis kılıp verdim. Ve sizler için fakat İslam'ını din kılıp telledim. Nimetlerim ne demeye yaptı Allah? Ne yaptı? Bitti, müfret kılıp nimetim ne diye yaptı. Allah Ta'ala da nimetlerin hesabı yok. Demek ki Allah Ta'ala nimetim de müfret, bitti de bayti yaptı. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer siz bilen bizge verilgen Allah Ta'ala'nın nimetlerini sanasek, buna adağı sanağı yok. Demek ki Allah Ta'ala bitti nimet de bayti yaptı. Ana şu Allah Ta'ala deyken nimet degen söz, bu din, bu İslam, bu iman. Siz bilen bizde başka halklardan farkımız bana şu imanda, İslam'da, dinde. Şunun için Müslüman adam özgü yurtga borgan payetta, gayri din bo'lgan yurtga borgan payetta özünü kimligini esdan çıkarıp koymasın. Yamunnuna aleyke ana aslamu. Kul la tamunna aleyye islamakum. Balillahu yamunnu aleykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Ular sizga musulmon bo'lganlarini minnat qilurlar. Ayting, sizlar menga musulmon bo'lganlaringizni minnat qilmanglar. Balki agar iymonlaringizda, ya'ni iymonlaringda sodiq bo'lsangizlar, Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganini minnat qilur. Qarang, siz bilan bizni musulmon qilgan Alloh, siz bilan bizni iymonga burib qo'ygan kim? Alloh. Siz bilan biz shu islomda, iymonda halol turganligimiz Alloh taoloning bizga berib qo'ygan marhamati bo'ldi. Agar Alloh hidoyat qilmasa, hech kim iymonda bo'lmas edi. Faraz qiling, Alloh saqlasin, Alloh saqlasin. Alloh hidoyat qilmaganda nima bo'lardik biz? Nima yer edik? Nima kiyar edik? Qanday yashar edik? Kimga uylanar edik? Kallalarimizda qanaqa fikrlar bo'lar edi? Alloh saqlasin, Alloh saqlasin. Hidoyat qildi. Hidoyat qildi, bu Alloh taoloning siz bilan bizga bergan fazl-i marhamati bo'ldi. Musofir yurtda yurar ekan ayrim musulmon odamlar musulmonligi esdan chiqib, namozlari esdan chiqib, gunoh ma'siyatlarni gunohligi esdan chiqib, mana shu ishlarga odatlanib qolganligini guvohi bo'lishga to'g'ri keladi. Ha, olami deydi. Ha, u yo borib olib piv ichib yurgan u deydi. Namoz o'qimasdi, piv ichib yurardi deydi. Musulmon odam o'zini dini bilan aziz bo'lishligi kerak. Ana shu borgan joyining urf-odatiga kirishib ketmaslik kerak. Chunki agar ana shu xalqlarga o'xshasam, men aziz bo'laman, shulardaqa yursam, shulardaqa kiyinsam, o'zimni shulardaqa tutsam, men aziz bo'laman deb o'ylayotgan musulmon bilib qo'ysinki, azizlik ularga o'xshashlik emas. Azizlik dinda. Man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Alloh aytayapti. Kim azizlikni istaydigan bo'lsa, bas azizlik Allohniki, Rasuliniki, mu'minlarniki. Siz bilan biz musulmonligimiz bilan o'zimizni aziz bilishimiz kerak. U bilagimizdagi quvvatimiz, cho'ntagimizdagi pulimiz, tanish bilishimiz bilan emas, mansab bilan emas. Musulmonligimiz bilan aziz bo'lishligimiz kerak. Tushunarli bo'ldimi? Endi musulmonligi bilan o'zini aziz bilmayotgan odam qanday bo'ladi? Allohga qanaqa ne'mat berganligini bilmayapti ekan hali. Oxiratda ko'radi. Demak, ikkita narsani gapirdik. Ixlos, ikkinchisi o'zini kimligini esdan chiqarib qo'ymaslik kerak. Uchinchidan dinni mahkam ushlashlik. Albatta musofir yurtga bordi ixlos bilan, o'zini kimligini unutmadi, endi albatta dinida mahkam turadi.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Keltirgan narsamizni mahkam ushlang va undagi bor narsani yodingizda tuting. Shoyat taqvo egalari bo'lsangiz. Dinni mahkam ushla deyapti Alloh taolo. Ya Yahya, xuzil kitoba biquwa va ataynahu al-hukma sabiyya. Biz unga ey Yahyo, kitobni mahkam ushlagin va unga go'daklik chog'idayoq hikmat, ma'rifat ato etdik. Qarang, ikkala oyatda quvvat bilan ushla, dinni mahkam ushla deb aytayapti. Yani acayip de, özünü yurtuda yürgende, İslam'da namaz, İslam rükunlarına bir amal kılıp, beş mahal namaz okup, halal pakize yürüp durup, musafir yürge var yanda, bu nasalada terk olayken bulsa, bu ne de yenge bu? Ne mi? Özünü yurtuda körüp durgen parvardigi ara, musafir yürge var yan payette, körmüydü de böyle değil mi? Huve semmakumul muslimine min kabul, ve fî hâda liyekûne rasûlu şehîdan aleykum, وَتَكُونُ شُهَدَا عَلَى النَّاسِ. Siz bilen bizi Müslüman deyip Allah aytti. Allah Müslüman dedi mi? Özümüz yurtta Müslümanımız, musafir şirke boyun diye Müslümanımız. Müslüman adam seferde bularken, gayri dinlerde, ülkelerde bularken özünü Müslümanlıkiden üyelmesin. Dini onge büyürgen işlerde kısa, uyurdaki ürf adatlarına doğru kemese üyelmesin. Aytsin ki, parvardigar men musulmanman, men senden korkaman, seni yaxshi ko'raman, seni amringa itoat qilaman, odamlarni urf-odatiga qaramayman, ko'pchilik qilayotgan ishni qilmayman, meni seni roziliging qiziqtiradi, parvardigar seni buyrug'ingni qilaman deb aytishligi kerak. Eshitib qolamiz, safardan ukalarimiz, akalarimiz keladida bir-biridan shikoyat qilishni boshlaydi. Bir aytadi, bizim ancha ishlatib pulimizni bermadi deydi. Haliga ishlatib pul bermaganiga qarasang, u aytadi, ular sifatli qilmoqdi ishni deydi. O'shada bo'lgan muammosini hal qilisha olmasdan shu yerga ko'tarib kelishadi. Quloq solib tursang, ikkalasi ham haqqo o'xshaydi. Nimaga shunaqa bo'ldi? Nimaga shu muammo bo'lib bu yerga ko'tarib kelishdi? Chunki bular ana shu bir ish berib, ikkinchisi ishlayotgan odam, ish berayotgan bilan ishlayotgan odam shu ishni boshlashdan avval shariat hukmlari bilan ittifoq tuzib, yozib chizib, har bitta bir nuqtasini kelishib olishganida shu muammo bo'lmas edi. Sizlar ham guvoh bo'lgan bo'lsanglar kerak, palonchi ishlatib pulini bermadi, muncha pulimizga anaqa bo'ldik. Begona pulini bermay qo'ymadi, o'zi bilan birga borgan, o'zini yurtidan musulmon deb bilgan bermay qo'ydi. Endi nima qilish kerak? Fala wa robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. ثم لا يجدوا في انفسهم خرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay, to'la taslim bo'lmagunlaricha, bo'yinsunmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar. Shariat hukmlarini bir joyga qo'yib qo'yib turib, ishni boshlashi muammo paydo bo'lgandan keyin yechimni shariatdan istashadi. Endi shariatda javob bundoq deb aytilsa, bittasi albatta norozi bo'ladi. Chunki bittasini foydasiga hukm qilib berasizda. Alloh taolo aytibdi, o'rtasidagi kelishmovchilikda payg'ambarni hakam qilasizlar, dinni hakam qilasizlar va shuni o'zi kifoya qilmaydi. Chiqargan hukmiga bo'yinsunasizlar, bu ham kifoya qilmaydi. Bo'yin sunib turib, qalbingizda norozilik degan narsa qolmaydi. Siz bir odam noto'g'ri qilsiz, bularda haqqingizni berishingiz kerak. Yoki siz noto'g'ri ish qilsiz, ishingiz chalayotgan, bu pulni olishingiz kerak emas edi. Deyilganda, cho'ntagingizga zarar bo'lsa ham, qalbingiz taskin topib, rozi bo'lishingiz kerak. Xuddi sizni foydangizga hukm qilingandek. Agar shunday bo'lmas ekan, bu kishilarni Alloh taolo hargiz iymonli bo'la olmaydi deb aytadi. Tafsilotlaricha juda ko'p. Agar har bitta o'rnida umumiy xulosasi qilib chiqarib olaveringlar. Safar yurib kelayotgan aka-ukalarimiz gaplariga xulosa oladigan bo'lsangiz, o'zi bir oy masala qilsangiz ham tugamaydi. Umumiy qoida aytilmayapti, odamlar o'zlari xulosa chiqarsin. O'zini kimligini esdan chiqarmaslik kerak. Ixlosli bo'lgandan keyin hamda dinini hukmlarini mahkam ushlash kerak. Endi qarang.
وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ Bu dinde sizlerge biron haraj, tanglik kılmadı Allah Ta'ala. Acib. Rabbisinin buyruğunu bacargani safarda, bu safarda bo'lmagan odamlara uyaladiganlari bor. Mesela, nomahram ayol kolunu uzatsa, mümkün mesela bu haramadı görüşlik. Kolunu uzatmagani hijolat bo'ladi. Qarang, Rabbisinin buyruğunu bacargani hijolat bo'lyapti. Hani nariga uzatyapti, hijolat bo'lmaydi. Allohning buyrug'ini bajargani hayo qiladi, uyaladi. Nariga uzatyapti-yu shaytonning aytganini qilib. U uyalmayapti-yu. Qo'lini uzatganda g'ayridin ayolmi? Yo'q, u nomahram ayol. G'ayridin bo'lsa, endi biz safarda gapiryapmiz. Qo'lingizni uzatmay qo'ying. Men ko'rishmayman nomahram ayol bilan. Ha nimaga? Dinimda bu narsa man qilingan. Men musulmonman deb turib, aytib xijolat olmasdan bir mag'rur turishlik kerak. Dindorligi bilan, musulmonligi bilan. Yoki restoranga kirsa etiketga to'g'ri kelmaydi. Pichoq o'ng qo'lida bo'lish kerak, shavkasi bilan qoshig'i chap qo'lida bo'lish kerak. A sen o'ng qo'lingga qoshig'ing bilan shavkani ol, bilkan shavka degan. Chap qo'li pichoqni shor etiketiga to'g'ri kelmasa ham, nimaga ularda qalbiga tushishing kerak? Nimaga bunaqa qilmaysan desa ayt, men musulmonman. Dinim bu narsani meni qaytaradi bu narsadan. Chunki payg'ambarimiz aytganlar, la ta'kul bishimal ولا تشرب بالشمال فإن الشيطان يأكل ويشرب بالشمال. Chop qo'ling bilan yeb, chop qo'ling bilan ichma. Chunki shayton chop qo'li bilan yeb ichadi degan. Shuning uchun men pishoqni. Pishoqni chop qo'l bilan ushlayman, qoshiqni o'ng qo'l bilan ushlayman. Sizlarni etiketinglarga tushmasa ham mayli. Chunki sizlarni etiketinglar uchun dinimga xilof ish qilmayman degan uyalmaslik kerak. Agar hamma tizzasini ochib, shortki yurgan bo'lsa, nima? Ushlarga o'xshab olishlik kerakmi? Bu yerda ro'molini o'rab yurgan ayollar safarga borganda ana shularga o'xshashligi uchun ro'molini yechib yarim yalang'och bo'lib yurish kerakmi? Musulmonligi qada qoldi bularda. Nima? O'zlarini yurtida ko'rib turgan Parvardigori, u musofir yurtda ko'rmaydi deb o'ylaydimi? Hijobli ayoli bilan ko'chada yurgani uyalmaslik kerak musulmon odam. Robbisini buyrug'i bilan mag'rur bo'lish kerak. Men Allohning buyrug'iga amal qilyapman. Men musulmonman deb turib gerdayishlik kerak bu. Ana shu g'ayri dinlarda o'lkalarni birida Oyzil Qodning kitobida shunday bir hikoyani keltiradi. Savdo markazlarini tahoratxonasiga bir g'ayri din kirsa, bir musulmon tahorat qilib, rakvinaga oyog'ini solib yuvayotgan bo'ladi. Haligi g'ayri din buni ko'rib, sen musulmonlar, hamma yoqda iflos qilishasan, rasvo qilishasan. Bu yer pokizalik uchun, tozalik uchun qilingan. Nimaga oyog'ini solib bu yerda iflos qilyapsan deydi. Hali musulmon hijolat bo'lish kerak endi biz shunchada. Oyog'ini xotirjam rakimaga solib yuvayotib turib, shunday qaraydi-da, senga bitta savolim bor deydi. Ha, nima savol? Yuzingni bir kunda necha marta yuvasan sen deydi. Desa, haligi g'ayri din, ertalab yuvaman bir marta, kunduzi bir isib ketsam yoki jahlim chiqib ketsa bir marta yuvaman deydi. Ikki marta yuvasan ekan betingni. Bilasanmi men bu oyog'imni bir kunda necha marta yuvaman deydi. 5 marta yuvaman oyog'imni deyapti. Ya'ni diniga amal qilayotganlik bilan faxrlanyapti bu. Xijolat bo'lishlikka. Xijolat bo'lishlikni o'rniga. Musulmondan shunday bo'lishlik kerak. Musofir yurtda, vayzalmida, aeroportmida namoz vaqti bo'lib qolsa, namozini o'qigan hayo qiladi musulmonlar. Ayrim odamlar uyaladi. Ma'lum uchun shu namoz o'qisang oborib qamab qo'ymaydimi? Senga bir qandaydir bir musibat kelmaydimi? Aeroportga jan namozini solib o'qolar namozini. Uyalasanmi? Robbisini buyrug'ini bajarishlikdan uyalayotgan odam qanaqa odam bo'ladi? Shuning uchun birodarlar, safarda yurgan aka-ukalarimiz musulmonchiligini, diniy amallarini bajargani uyalmasin. Uyalmasin. Axir odamlar shaytonda aytganini qilishlikdan uyalmayapti-yu. Ha, o'zimizda ham masalan qizlarimizga ro'mol o'rab yoki bo'lmasam mana bunday kiyim, mana bunday kiyma desangiz, hamma qilyapti, men qanaqa qilib bunaqa qilib yuraman deb Allohning buyrug'ini bajarganini nima qilar? To'yimizni olinglar, to'yimizni. Mana narsani qilmaymiz desak, qanaqa bo'ladi u? Qanday u olib kelmayman shu 8 ta mashinani? Qanday bu to'g'ri keladi? Uyatmasmi? Oxiring. Azizlik nima deydi? Azizlik din deydi. Musofir birodar musulmonligini esdan chiqarma. Musulmonligini esdan chiqarma. Alloh taol aytadi: "Vala tahinu vala tahzanu va antumul a'laun in kuntum mu'minin." Azizlik kerakmi?
ulug'lik kerakmi? Alloh taolo aytadi: "Suslashmanglar, g'amgin bo'lmanglar, qayg'uga botmanglar. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangiz, sizlar oliysizlar. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsanglar, diningizni mahkam ushlasanglar, sizlar oliysizlar", deyapti Alloh. Boshqalar emas. Oliylik islomda, oliylik musulmonlikda. Nechta narsani aytib o'tdik? 3ta. İhlas bo'lish kerak. Kimligini unutmaslik kerak. Dinini mahkam ushlashlik kerak. 4-uncisi. Boshqalarga ibrat bo'lishlik kerak. Ana shu musofir yurtga borsangiz, kimdir namozini o'qimay qo'ygan. Kimdir musulmonchilikka amal qilishni bir iloji yo'q deb turib, o'zini shu bahona bilan aldab yuribdi. Boringda amallardan tashab qo'ygan kishi yurgan yurtda siz ham yuringda namozingizni vaqtida o'qing. Ko'zingizni qo'lingizni har xil ma'siyatdan tiying. Shariat hukmlarini bajaringda ko'rsatib bering. Iloji bor shu yerda. Shu yerda ham amal qilish iloji bor. Sen faqat xohlamayapsan ekan. Musulmon odam ibrat bo'ladi. Musulmon odamga kim ibrat bo'ladi? Ana shu g'ayri dinlarmi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakarallohu katira. Ey mu'minlar, sizlar uchun Alloh va oxirat kunidan umidvor bo'lgan hamda Allohni ko'p yod qilgan kishilar uchun Allohning payg'ambari iymoni, e'tiqodi va xulqi atvorida go'zal ibrat bor. Biz payg'ambarimizni o'rganamiz. Biz palonchilardan o'rganmaymiz. O'ng qo'limiz bilan yeymiz, o'ng qo'limiz bilan ichamiz. Hojatga chop oyog'imiz bilan kirib, o'ng oyog'imiz bilan chiqamiz. Hojatda o'tirib olmaymiz uzoq. O'ng tomonimizdan yotib uxlaymiz. Yurish turishimizda sunnatga ergashamiz. Qul inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin. Chunki musulmon odamni yashashi, ishlashi, hatto o'lishi ham kim uchun bo'ladi? Alloh uchun bo'ladi. Payg'ambarimizga ergashamiz biz, birodarlar. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffa. Ey mu'minlar, to'la holdagi islomga kiringlar. Ya'ni o'zingizlar yurtingizda bo'lganda sunnatga, farzga, vojibga amal qilib turib, musofir yurtga borganda qilmay qo'yasizlarmi? Alloh taolay aytayapti. Lozim tutinglar, udkhulu, kiringlar, lozim tutinglar fis-silmi, islomni kaffan to'laligicha. Bir qismini olib, bir qismini qilmay qo'yamizmi? Musofir birodar ajal o'shada ham yetaveradi. Namoz o'qidi, o'qimadi degan shotchigin o'shada ham ishlaveradi. Faqat unutib qo'yapsan-da, unutib qo'yapsan. Senga qiyin joyi nimada? Atrofingda bari beynamozlar. Shulardan ta'sirlanib ketyapsan. Vaholanki sen ta'sir ko'rsatishing kerak edi. Seni ko'rib turib odamlar namozga kirishligi kerak, sen ibrat bo'lishing kerak edi. Endi ular ta'sirlanib ketdingmi? Demak, o'zing hali buni mustahkammas degansan. Afatu uminuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Yo, kitobni bir qismiga iymon keltirib, bir qismiga kofir bo'lasizlarmi, deydi Alloh taolo. Boshqalar siz bilan bizga qarab ta'lim olsin, o'rgansin. Ana shu namozini o'qimayotgan, ibodatni tashlab yuborgan odamga quloq solsangiz, sharoitini bahona qiladi. Ishim undoq, sharoitim bundoq. Endi xuddi senga o'xshab, shu shaharda yurgan boshqa bir musulmonchi amal qilyapti hammasiga. Nimaga sen amal qilolmayapsan? Sen o'zing xolamading. Agar sen o'zing xolaganingda, Alloh yo'l berar edi. Ishonasanmi shunga? Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kim Allohdan qo'rqsa, Alloh uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqadigan yo'lni paydo qilur. Ya ishonmaysan bu oyatga? Sen xohlaganida namoz o'qishdi. Shariatning hukmlarini mahkam ushlayman, tashlab yubormayman deb qattiq harakat qilib xohlaganida Alloh taolo senga yo'l ochar edi. Va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Va kutmagan joydan rizqini ham berib qo'yadi shu odamni. Nima deb yuradi o'sha yerda? Rizq topaman, pul topaman deb yuradimi? Dinini mahkam ushlasin, namozini o'qisin, Allohdan qo'rqsin, Alloh kutmagan joyidan rizqini beraman banda, deyapti. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyangan bo'lsa, Alloh o'zi kifoya qiladi hamma muammosiga. Yashamaymizmi? Undan tashqari musofirni duosi ijobat, birodarlar. Zo'r musulmon bo'lib turib, musofirlik holatingda duo qil, ijobat bo'ladi duoing. 5-da. Alloh taologa da'vat. Musulmon odam xuddi yomg'irga o'xshaydi.
qayerga borib yoqsa, albatta shu tushgan joyini foydalantiradi. Musulmon odam attorga o'xshaydi. Ko'tarib sotib yuradigan attorga o'xshaydi. Haliga attordan puli bor odam olib foydalansa, puli yo'q odam bu attordan oldiga kelib hech bo'lmasa hidab maza qilib foydalanadi. Haqiqiy musulmon safarda bo'lar ekan, boshqalarni o'zini fe'li bilan, amali bilan da'vat qiladi. Bilasizmi? Söz bilan bo'ladigan da'vatdan ko'ra amaliy da'vat boshqa. Nima demadingiz? Chunki siz yashayotgan, siz vaqtincha turgan yerning egalari, ana shu xalqlar islom haqida tushunchasi yo'q. Juda ko'pchilik islomni nimaligini tushunmaydi. Islomda faqatgina ular ana shu ommaviy axborot vositalarida islomga nisbat qilgan sifatlar bilan taniydi xolos. Islom deganda qon to'kishlikdi, islom deganda bir boshqa bir islomga yot bo'lgan sifatlarni tasavvur qiladi. G'ayridin bo'lgan ayol so'rayapti. Islomda terror qanaqa deb? Javob berilyapti. Bir musulmon qo'shnisi bor edi. Mana shu musulmon qo'shning qanaqa desa, ayol aytayaptiki, bu svitoy odam deyapti. Nimaga desa, aytayaptiki, uyida uxlaydi deyapti har kuni. Uyida uxlaydi. Onasiga qaraydi. Ayollarini yaxshi boqadi. Ichmaydi. Onasiga baqirmaydi. Shu svitolikni alomatimi deyilsa, ha deyapti. Qarang. Islomga nisbat qilinayotgan bu terror degan narsalar islomda yo'q. Mana shu oddiy bu svitoy emas bu. Bu oddiy bitta musulmon, oddiy bitta gunohkor musulmon desa, haliga g'ayridin ayol achchiqqa kelyapti. Sen buni haqorat qilma, bu svitoy odam bu deyapti. Ko'ryapsizmi, din haqida, islom haqida tushunchasi yo'q bularda. Islom deganda ularga ana shu ommaviy axborot vositalarida berilgan tushunchalar bor. Agar musulmon odam ana shu musofir yurtda diniga amal qilib, halol bo'lib, gapirgan gapiga javob berib, ishiga sifatli bo'lib, haqiqiy musulmonga loyiq sifat bilan yursa, eng zo'r da'vat shu bo'ladi. Endi haqiqatda buni teskarisi bo'ladi o'zasi. Men namozxonman, men musulmonman deb turib, ishontirib turib, ishni oxirida tashavasini chiqarib qo'yadi. İşini halta koyadı ahirada. Karapsiyana dedi, Müslümanlar ahvalı bana o dedi. Şuna değil mi? Sen Müslüman birader, ana şu musafir yurtta, özünü, sözün bilen, işin bilen, fiilin bilen, ahlakın bilen, Müslümanda kana kabul işini körsat, en zor davet şu. Ve men ahsanu kavlen mimmen da'a ila Allahi ve amila salihan ve kala inneni minel muslimin. Adamlarını Allah'ın dinine davet kılgen, va o'zi ham yaxshi amal qilib, shak shubhasiz men musulmonlardandirman degan kishidan ham chiroyliroq so'zlaguvchi kim bor? Amalni qilib qo'yib turib, keyin gapiradi musulmonligi. Qarang, Alloh taolo men musulmonlardanman demayapti. Shak shubhasiz men musulmonlardanman deb aytadi deyapti. Demak, avval o'zimizni fe'l-atvorimiz bilan, yurish-turishimiz bilan da'vat qilib turib, keyin so'raydi bizdan, nimaga sen bunaqasan? Onoyam musulmonman deydi. Sen ham musulmonman deyapsan. Ha, u namoz o'qimas ekan, aroq ichar ekan, cho'chqa go'shini yer ekan. Bu qanaqa musulmon deydi. Amalingiz bilan da'vat qiling. Sizdan so'rasin. Ba'zida eshitishni xohlamayotgan odamga ham din haqida gapiraverib zeriktirib yuboriladi. Yana bu gapirayotgan odamda ilm bo'lmaydi. Hikmat bo'lmaydi, tajriba bo'lmaydi. Faqat gapirsam bo'ldi dedi-da, ro'parasida turgan odamni qon qiladi. Ro'parasida turgan odam o'lganini kunidan oxirigacha eshitib turadi. Beadablik bo'lmasin deb. Shuning uchun birodarlar, avval amal bilan da'vat qilamiz, keyin nutq bilan. Shunda ham hikmat bilan, ilm bilan. Musulmon odam o'zini yurtida ham, safarda ham da'vatchi bo'ladi deb aytdik. Qarang, 1 yil yurarsiz, 2 yil yurarsiz. Qaytasiz bir kun yurtingizga. Qaytib kelganingizdan keyin bir orqani o'ylang-da, birorta odamni namozga kirib qolishiga sabab bo'ldingizmi? Birorta kofirni, birorta dinsizni kalima keltirishiga sabab bo'la oladingizmi? Yoki namozini tashlab qo'ygan, masiyatga kirib ketgan bir birodaringizni iymon yo'liga qaytib tortib qo'ya oladingizmi? Agar shuni qo'l uddasidan o'tgan bo'lsangiz, bilasizmi nima bor sizga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: لَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا ف۪يهَا Siz tüfeğli, Allah bitti adamı hidayet kıpı işliği,
dünya ve onun içindeki hemen narsadan afzal. Yani bir rivoyatda quyoshning nuri tushgan narsadan ko'ra sizga mana shu narsa afzal. Yana bir rivoyatda qizil tuyalardan ko'ra mana shu narsa sizga afzal deydi. So'rang o'zingizdan. O'sha safar yurib kelib turib bitta odamga bitta kalima o'rgata oladingizmi? Tahorat qilishni o'rgatib qo'ya oladingizmi? Dinini tanita oladingizmi? Agar shunday qilgan bo'lsangiz, nimadir qilibsiz. So'z bilan da'vat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Ballighu anni walau ayatan." Mendan bir oyat bo'lsa ham, bitta so'z bo'lsa ham eshitib yetkizinglar. Bitta so'zni yetkizish qiyinmi? Bitta oyatni yodlab bir odamga aytib berishlik so'raganda qiyinmi? Qiyin emas. Agar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ajrga ega bo'lishingizni xohlaydigan bo'lsangiz. Nechta narsani gaplashdik? Birinchisi ixlos bo'lish kerak, ikkinchisi unutmaslik kerak kimligini. Uchinchidan dinini mahkam tutishlik kerak. To'rtinchisi ibrat bo'lishlik kerak. Beshinchisi da'vat qilishlik kerak. Oltinchidan. Oltinchidan musulmon kishi Alloh norozi bo'ladigan ishlardan uzoqda bo'lishlik kerak. Endi faras qiling. İçkilik o'shuncha. Fahsh o'shuncha. Hiç kim tanımaydı sizi o yerde. Men hiç kim görmüydü bir yerde. Deyip masiyetke batsa. İhtimal ha doğru. İhtimal katip bir gende özünü yuttu. Gene salih kişinin libasını giyip çıralı. Spa boktuşun mümkün. Rabbin görmüydü mü? Sen özünü yurtdünde körgen tarifatı göreyim. O yerde görmüydü mü? Hakiki mumun adam hiç kim bomba gence aileyem. Parvardigi arana küsle tutturgenliğine hıskıladı. Qarang Alloh taolo nima deydi? Astagfirullah billah. Va laqad xalaqnal insana va na'lamu ma tuwasvisu bihi nafsuhu va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid. Aniqki insonni biz yaratganmiz. Aniqki insonni biz yaratganmiz. Demak, uning nafsi vasvasa qiladigan narsalarni ham bilurimiz. Men o'zim yaratganman. Nafsing nimalarni vasvasa qilayotganligini men bilaman. Biz unga jon tomiridan ko'ra yaqinroqmiz. Nafsiz nimalarni xohlayotganini o'zingiz bilasiz. Robbingiz ham bilib turibdi. Va hech kim bilmaydi bu ishni qilganingizni. Mana shu paytda Robbim meni ko'rib turibdi deb, shu gunohdan o'zingizni tiyganingizni kim bildi? Alloh. Va buni nimasi zo'r deng? Riyo yo'q-da buni. Bir savob ishni qildik, qaradingiz, hech kim yo'q, hech kim ko'rmadi, muhtan edisiz. Yoki bo'lmasa biriga bor aytib qo'ymaydi, bu kishi mana qish qildi deb. Demak, hech kim yo'q bo'lib turgan paytda, hech kim ko'rmagan paytda inson o'zini tiyayotganligi mu'minligini belgisi. Shuning uchun birodarlar, safardami, o'zimiz yurtimizdami, yolg'iz qolganimizda o'zimizni kimligimizni ko'raylik-da. Iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini va anil shimali qa'id. Oyatni davomini qarang. Zotan o'ng va chap tomonda o'tirgan ikki qabul qilguvchi, yozib turguvchi farishta insonning aytgani va qilgan barcha yaxshi yomon so'z amallarini qabul qilib yozib turur. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. U biron so'z talaffuz qilmas, magar talaffuz qilsa uning oldida hozir va nozir bo'lgan bir kuzatuvchi farishta uni so'zini yozib olur. Shuning uchun musofirchilikda yurgan aka-ukalarimizga aytadigan gapimiz, birodarlar, odamlar ko'rmayapti, to'g'ri. Odamlar tanimaydi sizni, to'g'ri. Lekin yelkangizda ikkita farishta taniydi. Chunki ertaga qiyomat bo'ladi. Ertaga qiyomat bo'ladi. Kitoblar o'rtaga qo'yilganda inson xijolat bo'lib qoladi. Subhanalloh. Alloh bir bandani fosh qilishni xohlasa, hech kim ko'rmaydigan, hech kim uni tanimaydigan shaharda bir fahsh qilganini uni tanimaydigan bitta odamga ko'rsatib qo'yadi. Yetib keladigan ekan shaharga. U mana qilib yuruvdi, mana ishonavering, ishonavering. Agar sizni shu yerda qilgan gunohingizni birodar, safarda yurgan birodar hech kim ko'rmayotgan bo'lsa, Alloh yashirayaptikan hali. Uyaling Allohdan. Uyaling Allohdan. Agar Alloh fosh qilaman desa, albatta bitta tanimaydigan ko'z gapiradigan tilni foyda qilib qo'yadi atrofingizda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Jibril alayhissalom kelib so'radi. Iymon haqida, islom haqida, ihson haqida.
İhson nima deb Jabroil alayhissalom so'raganida payg'ambarimiz aytdilar: "Anta abudalloha ki annaka tarohu va in lam takun tarohu fa innahu yaraka." Allohga xuddi uni ko'rib turganingdek ibodat qilishing ihson. Agar sen uni ko'rmayotgan bo'lsang, u seni ko'rib turibdi. Ertaga birodarlar, ertaga ko'p uzoq emas, ishonavering. Ehtimol kimgadir bugun kechki payt kelar ajal. İndinge gelir kimge? Acar ki genden kiyen kıyamet günü turuşluk var. Allah aytadı. وَبُضِيَ الْكِتَابِ وَبُضِيَ الْكِتَابُ فَتَرَ الْمُجْرِم۪ينَ مُشْفِق۪ينَ مِمَّ ف۪يهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَب۪يرَةً اِلَّا اَخْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Dersimizin nihayesi. Son her bir kişinin namaya amalı ortaya koyulur. Kıyamet günü de koyuladı kitap bize ortaya. Hiç kim görmeyen payda kıyan günü alası koyuladı ortaya. Bas günahkarlarının onda bitilgen narsalardan dahşatke düşür, bizlerge halakat bolgay. Bu kandak kitap ki ne kişik ve ne katta günahını kaldırmay, barçasını hesabla bitip koyup da bir işlerini görürsünüz. Onlar kılıp ötken barça amallarını hazır ve nazır halde tapırlar. Parvardigoringiz hech kimga zulm qilmas. Birinchisi o'tganimiz ixlos, ikkinchisi kimligini unutmaslik, uchinchisi dinini mahkam tutish, to'rtinchisi ibrat bo'lishlik, beshinchisi da'vat, oltinchisi Alloh g'azablanadigan ishlardan o'zini tiyishlik. Bundan tashqarichi dinimi mahkam tutaman deb e'tiqod bilan ketgan odamga Alloh taolo o'ziga o'xshagan odamlarga ro'baroq qo'yadi. Shuning uchun safarga ketayotgan, mana endi yoz fasli kelyapti, yaqinlashyapti, safarga ketishlik boshlanadi. Mana shu narsani yodimizda tutaylik. Dinimi mahkam ushlayman, ibodatim mahkam bo'laman, boshqalarga ibrat olaman, axloqim bilan da'vat qilaman, Allohning buyrug'ini bajargani ketyapman. Alloh o'zimga o'xshagan odamlarga meni sherik qilgin deb duo qilib so'rab kelsin-da. Pulini ham oladi, barakasini ham o'zi bilan olib keladi. Birodarlar, pul rizq u. U rizqning ustidagi baraka degan bulombasi ham rizq. Alloh taolo topayotgan rizqimizga baraka degan yana bitta bir ne'matini qo'shib bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astag'firulloha li va lakum subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى قليلتكن عبادتlarımızda خسن قبل قسن بيريا دعالarımızı إجابة قيام بصن ötken جمعة مسلمانين سفادية أخلاق حقدا Müslüman, musafirinin ahlak hakkında ders başlayan edin. Bugün inşallah mahallesi yetkizemiz. Kısaca tekrarlaştırma diyen basit. Müslüman kişi özüne seferde rağaya kılıç geriye boyan noktalardan altı tasına etip ötken edin. Ötken dersimizde birincisi, ıhlas. Ama şu kılıyetken seferde halis Allah'ını, yüzünü kast kılıçla getirir. Bu pul tapışlık maksadı da çıkardı mı? Belki bir ilim örgenişlik maksadı da çıkardı mı? Kaysi niyette çıkışlıktan katli nazar Allah'ın rızasını kaskılışı gerek. İkinciden, yani özünü kimliğini unutması gerek. Çünkü şu safhada yürgen adamlarda, ayrımları kimliği esnen çıkıp alardı. Bağırıp durur, ana şu yurttaki adamlarda kefetesi ekilip getirdi de onu kimliği, özü yanı esnen çıkarıp gayrı kimliği. Üçüncüden başkalarına ibrat buluşluk. Çünkü ettik, ana şu özgü yurtge varıp durup, kimliğini isten çıkarıp koyanlarga, Müslüman adam özünü yürüyüş duruşu olan ibrat buluşluk gerek. Çünkü ana şu yurtta yürüp durup, namazını okusayan buluşluk, ana şu yurtta yürüp, musafir bulup durup, şeriat hükümlerini bacarış mümkünlüğünü kürsat bir adıyan ibrat buluşluk gerek. Beşinciden, Müslüman özünü safarada yürürken, şu safarı davet buluşluk gerek. Çünkü şu musafir yurtlarda yürürken Müslümanlara ana şu gayri dinler İslam hakkında düşüncesi yokları var. İslam degende onlar göre şekilde buzuk gösterilirken malumatlıyla bilişerler. Hakiki Müslüman bulan, hakiki Müslüman ahlaka yasak olan kişi bulan
muloqot kechirsa, islomda nimaligini fe'lan ko'radigan bo'lsa, bu ular uchun da'vat bo'ladi. Hamda 6-dan musulmon odam safarda yurar ekan Alloh taoloni g'azablantiradigan ishlardan uzoq bo'lishligi kerak bo'ladi. Bu harom ishlar bo'ladigan joyda musulmon ishlamasligi. Cherkovlar bo'ladimi? Aroq magazin bo'ladimi? Yoki qandaydir harom qilingan, shariatimizda man qilingan ishlarga yaqin yurmasligi kerak bo'ladi. Davom etkizamiz. Musulmon odam e'tibor qilish kerak bo'lgan ishlarni keyingisi bu g'ayri dinlarning dunyolarini obodligini ko'rib bunga ta'sirlanmasligi kerak. Albatta, ayrim g'ayri din bo'lgan mamlakatlarni ko'chalari tekkizdir, asbonlari, do'konlari to'ldirdir, hayotlari, maishatlari farovondir. Mana shu narsani ko'rib turib, kishi bunga aldanmasligi kerak bo'ladi. Nima qilaman endi o'zimizga borib? Ko'ryapsan, bu yerda hayot zo'r. Nima qilaman debdi, mana shu narsaga aldanib qolayotgan odamlar bo'lsa, bilib qo'yishsinki, bu dunyo har qancha obod, har qancha bir go'zal bo'lmasin, bor yo'qi bir imtihon. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Inna ja'anna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Albatta biz bandalarimizdan qaysilari chiroyliroq amallarni qilishlarini sinamoq uchun yer ustidagi bor narsani unga zinat, bezak qilib qo'ydik. Bu obodonchilik, bu dunyoni farovon bo'lishligi bor yo'qi bitta bir bezak, zinat. Nihoya qanday bo'ladi? Va inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Hech shak shubhasiz uning, ya'ni yerning ustidagi bezaklarni sipsilliq, qup-quruq qilib, yo'q qilib qo'yguvchi ham bizdirmiz. Qancha umr ko'radi? Necha yil yashaydi? Qancha yedi, qancha ichadi? Oqibati nima bo'ladi? Nihoyasi nima bo'ladi? Baribir bu dunyodan ketishlik bor. Bu safarda yurgan musulmon birodar, senga qiladigan nasihatimiz shuki, bu ko'zingni qamashtirib turgan binolar, bu mashinalar, obodonchiliklar, pullar, matohlar bor yo'g'i yer yuzining ziynati. Seni ajal degan xaridoring kelib olib ketgani kelganda, bularda birortasi sen bilan ketmaydi, birortasi senga asqotmaydi. Alloh taolo mana shu yerni betidagi ko'zni qamashtirib turgan ziynatlarni yo'q qiladigan ham o'zimizmiz deyapti Alloh taolo. Bor qilgan ham o'zimizmiz deyapti Alloh taolo. Esimizdan chiqmasligi kerak. Va bu yer qiyomat kunida almashadi, boshqa yer bo'ladi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Albatta Alloh g'olibdir. Va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomat kunida intiqom oluvchidir. Bu yer almashadi, bu osmon almashadi, boshqa bo'ladi. Inson almashib ketadigan vaqtincha bo'lgan narsa bilan aldanmasligi kerak. Musofir birodar, sen musofirlik turar ekansan, agar diningni tashlab qo'ysang, ana shu g'ayri dinlarning shakliga kirib ketadigan bo'lsang, albatta o'lasan baribir. Qabrga kirar ekansan, kafaning kiradi, o'zing bilan solih amaling kiradi. Boshqa ko'zingni qamashtirgan barcha narsa yerning betida qoladi. Oila qani, mol-u dunyo qani, mashinalar qani, kiyim-kechaklar qani, pul qani? Hech narsa qolmaydi. Dunyoga aldanmaslik kerak musulmon. Agar bir kishi dinsizmi yoki dindormi hayoti qat'iy nazar, dunyoda yaxshi yashasam bo'ldi degan e'tiqodda bo'layotgan bo'lsa, bu qattiq adashgan odam bo'ladi. Yo'q emas, o'sha sifat yaxshi edi. Bir tinga bitta gugurt berardi. Bir so'mga 7 ta non beradi deb turib, shu dunyosini, vaqtinchalik bo'lgan dunyosini, farovonligini qo'msa, lekin dinsiz o'tgan umriga pushaymon yemayotgan odamlar kimlar bular? Innal ladina la yarjuna liqa'ana va radu bil hayati dunya va tma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Albatta bizga ro'baro bo'lishni umid qilmaydigan,
hayotda dünyanın özügegina rozi bo'lib, faqat o'sha bilan xotirlari jam bo'lgan kimsalar, hamda bizning oyatlarimizdan g'ofil bo'lgan kimsalar, ana o'shalarning joylari kasb qilib o'tgan gunohlari sababli do'zaxdir. Hayot zo'r ekan shunday deb turib, shunday qop ketishni niyat qilayotgan bo'lsa, diniga beparvo bo'lib qolgan bo'lsa, shu hayotda o'ziga ila rozi bo'lib qolgan bo'lsa, bularni Alloh taolo jahannam joyi ekanligini xabarini beryapti. Qarang, hayotda dunyoning o'zigagina rozi bo'lib, faqat o'sha bilan xotirlari jam bo'lgan kimsalar. Qanaqa bo'lsa ham, faqat yashasa bo'ldi. Qanaqa bo'lsa ham, yeyishi zo'r bo'lsa, kiyinishi zo'r bo'lsa, sharoiti zo'r bo'lsa bo'ldi. Dindormi odam, dinsizmi farqi yo'q. Bularning oqibati Alloh taolo xabarini berdi qanday bo'lishini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boy, badavlat, farovon bo'lib yashashga hamma imkoniyati bor edi. Rasulullohning bitta xohishi bilan bo'lar edi. Lekin u zot faqirona hayot kechirishni xohladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yotib turganda biqinlariga va betlariga bo'yrasini yoki toshlarni izi chiqib qoladi. Sahobalar ko'rib, Rasululloh shu yumshoq narsa solib yesak bo'lmasmidi sizga deyishganida Rasululloh aytdilar: "Ma li valid dunya" Ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajaratin thumma raha va tarakaha. Ya'ni dunyoda ham zo'r bo'ling, sizga bir sharoit qilib beringlar deganda payg'ambarimizning javobini ko'rdim. Meni dunyo bilan nima ishim bor? Men bu dunyoda go'yo bir musofir, daraxt ostiga tushib, damini olib, yana daraxtni tark qilib ketgan odamga o'xshayman. Bu daraxt tagiga inson safarida dama düşünün tuhtaydı. Damını oyandan keyin, hordığını çıkargandan keyin, makaradeyna? Safarını devam etkizadi. Darahtın ostiga to'xtashda maqsad nimaydi? Safarını devam etkizishligida. Maqsad darahtayda qolishing nasıldı? Özünü yurtingda mısan? Musofir mısan? Bu bari ana şu darahtı tagi. Onu obod qilaman deb yopishib olsan ham, bu yerdan surib chiqarib yuboradi. Bu yerdan ketaman desan ham, sendan so'ramasdan olib ketishadi seni bu yerga. Dünyaya bağlanıp kalmasını kere akeler. Bu Allah'ın zikirden gafil bu koyan aki ülkeler bana şu nesana isten çıkarıp koyan. Çünkü hemenizde haradarımız var. Ölüm. Acab. Bu haradar kays halatta keledi. Kayırda turganımızda keledi. Kendi keyfiyette turganımızda keledi. Safarda turganında keledi mi? Hep gitti. Acab özünü hakkını aldı. Eğer sandıkka salıp seni yurtdünge hap gelse, hap gel işte. Bu masama şöyle de hap getesen. Nime bilen getesen. Nime bilen kalasen. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَل۪يمٍ O günde, kaç günde? Kıyamet günüde. O günde, ne malu devlet ve ne balaçakta fayda vermez. Meğer Allah huzuruna taza dil bilen kelgen kişiler gene, ana şu amalları, ana şu dilleri payda verir. Kulasa, Müslüman burada, sen gayri dinlerde yurtuda yürürken sen, ularda kalbiga tushib qolma. Şu yerlerde kop ketaman, şu yerlerde bir yaşayman, deb xotirjam bo'lib qolmasin qalbing. Çünkü senden keyin farzandlaring kim bo'lib ketishligi seni o'ylantirmaydi mi? Sen ölüp ketganingdan keyin orqangdan duo qilib olish kerak bo'lgan farzandlar g'ayri dinlarni shakliga kirib, dinidan bexabar bo'lib, ehtimol dinsiz bo'lib ketishiga seni o'ylantirmaydimi? Nima deb bola boqilmadi? Nimaga tarbiya qilinadi? O'lganimdan keyin orqamdan duo qiladi, zurriyotim deb bola boqiladimi? Endi ana shu joyga tashab ketsang, ana shu joyda qolib ketishni niyat qilgan bo'lsang, bolalaringni g'ayri din bo'lib ketishingda shubha qilma. Çünkü özünü yurtdada yürgenlerden dinini mahkeme işlemekleri ibadetsiz, itaatsiz, bir halal haramda parkı gibi olmasından yaşar. Özünü yurtdada hem aynı yurtdada adamlar. Eğilir o yurtta kop kesse şey fazlaların. لَا يَغُرَّنَّكَ تَقَلُّبُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ مَتَعُمْ قَلِيلٌ ثُمَّ مَعْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمِحَادِ Kalenge Allah da olanma diyordu. Sizini kafirlerinin şehirlerde kezişleri aldap koymasın. Ya'ni obodligi, shart sharoitining zo'rligi, sveti o'chmasligi, yo'li tekizligi, benzinining tozaligi, produktlarning ko'pligi xullas sizni yurtingizda bo'lmagan dunyo obodonchiligi oldab qo'ymasin. Bu yelib yugurish, ya'ni g'olibona kezishlar dunyoda ozgina matodir.
so'ngra joylari jahannam bo'lgay. Na qadar yomon joy u. 100 yil yashasin, 50 yil yashasin, bari ular ham o'ladimi? Abadiy qiyomat kunida nima yo'qoladi ular? Abadiy hayotda qayerda bo'ladi ular? Fikr qilaylik, o'ylanaylik, yedi ichadi baribir boradigan joy aniq. Vallazina kafaru yatamatta'una va ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-nar mathwan lahum. Kofir bo'lgan kimsalar esa mana shu hayotda dunyoning o'tkinchi lazzatlaridan foydalanib, chorva hayvonlari yegandek yeb ichurlar va ularning joylari do'zax bo'lar. Hayvondek yeydi, hayvondek ichadi, hayvondek dunyoda ne'matlanadi, lekin oqibati hayvonnikida qolmaydi ularga. Hayvonlar hayvondek yashaydi, yer ichib ne'matlanadi, tuproq bo'lib ketadi. Endi kofirlarchi, dinsizlarchi. Onlar mahvolanadi. Ularning borar joylari jahannam bo'ladi. Shuning uchun safarda yurgan musulmon birodar, sen musulmonsan, esdan chiqarma shu narsani. Sen bu yurtlarda vaqtincha yuribsan, tirikchilik uchun yuribsan. Aldanib qolma, ibodating qolmasin. Har boyaga aytganimiz, ajal degan xaridoring qachon kelishligini sen bilmaysan, shuni esdan chiqarma. 8-chidan. Musofir odam agar imkoni bo'lsa, 5 vaqt namozni masjidda o'qisin. Agar imkoniyati bo'lmasa, eng kamida 5 vaqt namozni o'zini joyida, o'z vaqtida ado qilsin. Chunki bir kunda o'qiladigan 5 mahal namoz hammasini yig'ishtirib kelsangiz yarim soat vaqt ketar. Bilasizmi, har namozni o'qiyotganda kim bilan bog'lanyapsiz? Ulamolar aytadi, Alloh menga gapirsin degan odam bo'lsa, Qur'on o'qisin deydi. Qur'on o'qisak Alloh bizga gapiradi. Endi Allohga gapirib odam bo'lsa, Allohga gapirmoqchi bo'lsa, namoz o'qisin deydi ulamolar. Bir kunda 5 mahal namozda turib Allohga gapirib tursangiz, dardlaringizni Allohga to'kib tursangiz, Allohni o'zidan so'rab o'ziga suyanib tursangiz, zoya qiladi murabbis. Biz yurtlardan tijorat safarda tijorat maqsadi yurganlarning ayniganlarini yaxshisi qatarman shu yoqqa. O'zini yurtidan safarga borib, ayniganlarning yaxshisi namoz o'qimay qo'yar ekan. Bu yaxshi, aroq ichmaydi, zino qilmaydi, o'g'irlik qilmaydi, lekin namoz o'qimay qo'yar ekan. Agar yaxshisi shu bo'lsa, yomoni qanaqa edi? Voy ishonavering, pivochi yuribsizmi, aroqchi yuribsizmi, xariyalarga yuribsizmi? Bu yoqqa keladi xabar. Odamlarda sizni nima qilib yurganingizni ko'rib, yurtingizga xabar berishligingiz sizni qanaqa xijolat qilyapti? O'zingizni yurtingizga sizni pivo ichib yoki namoz o'qimay yurganingizni xabari kelishidan uyalib ehtiyot bo'lasiz. Ammo yurtingizga kelar bu xabar yoki kelmas, ammo qiyomat kunida aniq so'raladi-yu bu narsa. Aniq bilinadi-yu, Allohdan uyalmaysizmi? Bundan tashqari, shu namozni o'qiyotgan vaqtida ishni qizg'anayotgan odam, namoz o'qisam ishim avrimaydi deyotgan odam juda qattiq adashadi. Chunki rizq Alloh tomonidan keladi. Allohning xizmatini qilib qo'ydi, Alloh seni ishingga baraka beradi. Masjidga borib namoz o'qish haqida gapirdik. Agar musofirchilik endi qiyin, tushunamiz. Imkoniyati boricha. Chunki payg'ambarimiz aytganlar, "Yarfa Allohu laka biha darajatan va yahuddu anka xotiyatan." Masjidga qadam bosib borishlikni o'zi, qadam bosishlikni o'zi gunohlarni kechiradi. Payg'ambarimiz aytadilar, u bosgan qadam sababli Alloh sen uchun bir darajani ko'tarib, bitta xatoni o'chiradi. Ko'tarib bossangiz, bitta savob yozildi, bitta gunoh uchun. Hali namoz o'qigani yo'q. Masjidga qarab nima qilyapti? Shuning uchun imkoniyat bo'lsa qaytarib aytamiz, imkoniyat bo'lsa masjidga borib o'qisin. Shunda insonlar bor, o'zini yurtida, bemalol sharoitida bo'lib turib ham namoz o'qimaydi. Hamma sharoit ko'tarib turib ham Ramazon oyida roza tutmaydi. Endi xuddi shunday insonlar safarda ham bo'ladi. Rijalun la tulhihim tijaratun va la bay'un an zikrillah.
ve iqami s-sala ve itai zeka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal-absar. U masjidlarda ertayu kech u zotni poklaydigan kishilar bordirki ularni na tijorat va na oldi sotdi Allohning zikr qilishdan, namozni to'kis ado etishdan va zakotni ato etishdan mashg'ul qila olmas. Shunda erkaklar bor deyapti Alloh taolo. Rijalun deyapti. Erkaklar bor, oldi sotdisi ham, ishi ham, hunari ham namoz o'qishdan, roza tutishdan, zakotni ato etishlikdan haqdorlarga to'solmaydi. Erkaklar ekanda bular. Ular muqimligida mana shu amallarda qanday mahkam ushlagan bo'lsa, musofir yurtga borganda mana shuni erkakligicha turadi. Agar yurtida erkak bo'lib turib, safarga borganda bu amallarni tark qilyaptimi? O'zi savol bersin o'ziga kimligi haqida. Ular kimlar? Ular dillari. Ular dillar va ko'zlar istirobga tushib qoladigan qiyomat kunidan qo'rqurlar. Esdan chiqarmaydi bu erkaklar. Ajal kelib qolsa ketib qolishligi. Juma namozi. Juma namozini har qanday sharoitda o'qishlik kerak. Modomiki sen 15 kundan uzoq turasan mana shu joyda, demak juma o'qishlik senga vojib bo'ladi. Juma namozini o'qishliging bu seni qalbinga bir xotirjamlik ham olib keladiki, yolg'iz emasligingni, g'urbatda emasligingni bir his qilasan. Chunki masjidga borarkansan, o'zingga o'xshagan musulmon birodarlaringni ko'rasan. O'zingni qadrdonlaringni musofir yurtda ko'rishing qanchalik bir xursandchilik narsa, musofirlar yaxshi biladi shu narsani. Ana shu masjidga borarkan inson 9-dan islomiy birodarlik shuurini his qiladi. Innamal mu'minuna ikhwa. Alloh aytadi, albatta mu'minlar birodardirlar. Ya'ni aka-ukadirlar. Alloh taolo qaranglar, arab arabning birodari, nemis nemisning birodari, qozoq yoki o'zbek musulmon qozog'i birodar demayapti. Musulmon musulmonning birodari. Millati qanaqa bo'lishidan qat'i nazar shu masjidga bordimi, demak musulmon u. La ilaha illalloh deb ham aytadi. Muhammad rasululloh deb ham aytadi. Demak seni birodaring yaqinligini his qilasan. Yolg'iz emasligini his qilasan va musulmonlarda ko'p ekanligini ko'rasan. Shuning uchun kishi mana shu shuurni his qilib turishlik uchun masjidga borib turishligi kerak. Juma namozlarini qoldirmaslik kerak. Fa asbahtu bi ni'matihi ikhwana deydi Alloh taolo. Allohning ne'mati sababli birodarlarga aylandingiz. Arab arabni, pokistonlik pokistonlikni, o'zbek o'zbekni birodar emas. Musulmon musulmonning birodari. 10-chidan. Muhim masala bu. Musofirchilikda agar o'zi bilan olib ketgan bo'lsa, ayoliga e'tibor ehtimol qilishlik. Chunki siz tijorat maqsadida borarkansiz, ertalab ko'chaga chiqib ketasiz. Agar ayoli siz bilan birga borgan bo'lsa, uyda qoladi. Mana shu ayolning umri to'rtta devor ichida bekarga o'tib ketmasin. Dinini ta'lim olishlikka sharoit qilib bering. Kitoblarni muhayyo qiling. Disk yoki bir ma'ruzalar, islomlar filmlarda olib kelib qo'yingki, sizni yo'g'izda mana shu narsalarni ko'rishlik bilan, mana shu narsalarni o'qishlik bilan vaqt o'tkizsin, o'qisin, eshitsin, o'rgansin, bekor o'tmasin. Telefon qilib xabar olib turing. Namozingizni o'qib oldinglarmi? Qur'oningizni o'qib oldinglarmi? Bugun yo'q qilgan vurdinglarda. Beparvo qolib ketmasin. Chunki Alloh taolo siz bilan biz erkaklarga nima degan? Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey mu'minlar, ya'ni erkaklar bu yerda. Ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zaxdan saqlangizki, u do'zax ustida qattiq dil va qattiq qo'l farishtalar bo'ladi. Alloh ularga buyurgan ishga osiy bo'lmay, buyurilgan ish qilishadi. Demak, o'zimizga javob berganimizdek oilamizga ham javob beramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar. Kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul. Kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul. Bir erkak kishiki o'zi qarash kerak bo'lgan odamlar bor. Ayoli va farzandlari. Bir erkak kishiki o'zi qarash kerak bo'lgan kishilarni zoya qilganligini o'zi bu kishi uchun yetarli gunoh. Bu nafaqat safarda, hazarda ham shunday. Uyimizda bo'lganda ham shunday.
Xotinimiz va farzandlarimizga biz qarashimiz kerak edi. Ularni rioya qilishimiz kerak edi. Tarbiyasini, xuddi oziq-ovqati bilan kiyimini rioya qilishimiz kerak bo'lgandik. Bir erkak mana shu ayoli bilan farzandini ta'lim tarbiyasini bekor tashlab qo'yar ekanmi? Zoya qilar ekanmi bularni? Shu gunoh bu erkak uchun yetarli gunoh. So'raylik o'zimizdan. E'tibor qilyapmizmi ayollarimizni tarbiyasiga? Ya kirib qornimizni to'yg'izib ustimizni almashtirib chiqib ketyapmizmi faqat? Erkak kishini baxti to'rtta narsada. Keng hovli, yaxshi qo'shni, foydali markab va soliha ayol. Soliha ayol kim edi? Kirib qarasiz ko'zingiz quvonadi. Buyurasiz itoat qiladi. Yo'lingizda sizga xiyonat qilmaydi, moli joniga. Endi shunaqa ayol bo'lishligi uchun biz o'zimiz tarbiya qilishimiz kerakmi? Yo tayyorimiz deymizmi? Tayyori bo'lmaydi. Chunki 20 yil turmush qilganlar ham, 30 yil turmush qilganlar ham buni aytishadi. Siz bilan biz aytganlarga 100% bo'lmaydi. Lekin o'sha tarbiyasi bilan biz shug'ullanishimiz kerak. Agar tarbiyasini tashlab qo'yadigan bo'lsak, kimdandir o'rganadi. Erga qanaqa muomala qilish kerak, bolaga qanaqa muomala, siz o'zingiz bermasa tashqaridan o'rganadi. Demak, musulmon erkak kishi qo'l ostidagi bo'lgan ayol va farzandlarini tarbiyasini beparvo qo'ysa, bu katta gunoh hisoblanadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun an ro'iyatihi." Har bittangizlar boshliqsizlar va qo'l ostidagilar haqida qiyomat kunida javob berasizlar. "Farrajulu fi baytihi ro'in va huwa mas'ulun an ro'iyatihi." Bir erkak kishi o'zini uyida boshliq va ular haqida mas'ul bo'ladi qiyomat kunida. Safardagi birodar, ayolingni ta'lim tarbiyasini beparvo tashlab qo'yma. 11-dan farzandlarga bo'lgan e'tibor. Ani kimdir oilasi bilan safar qiladi, farzandlarni ham o'zi bilan olaveradi. Farzandlar masalasi juda bir nozik masala. Ayoli bo'pti, dunyo qarashi shakllangan, musulmonligini tushungan, yoshi katta bo'lgan bir odam. Endi farzandlarchi? Bularni qalb daftari hali to'lgan emas bir yozuv bilan. Agar shu qalb daftarini siz yozib to'ldirmasangiz, musulmon erkak ko'chadan yozib kiradi bu narsani. Faras qiling. Safarda yurgan birodar. Bolangiz o'ynab yerga yiqilib, qo'lini, kiyimlarini loy qilib kirdi. To'g'ri uyni ichkariga kirgizib yuborasizmi? Yo'q. To'xtatib, kiyimlarini yechib, hammomga olib kirib, qo'l betini yuvib, chiroyli qilib yana uyga kirasiz. Uyini iflos qilishligini xohlamaysiz. Endi mana shu bolangiz g'ayri dinlarda orasida yurib, g'ayri dinlarda tushunchasini olib, uyga kirgan paytda shu tushunchasi o'zgarganligini, shu tushunchasi noto'g'ri bo'lganligini payqaysizmi? Agar tek qo'ysangiz, loy kiyimdan kirib, uyingizni rasvo qilgandek, agar tarbiyasi bilan shug'ullanmasangiz, ana shu g'ayri dinlarning kepatasiga kirib ketadi. Ana shularni tushunchasi bilan ulg'ayadi. Va otasi, onasini, kimligini, o'zini kimligini esdan chiqarib qo'yadi. Va boyaga aytayotganimizdek, siz uchun shu narsa yetarli gunoh bo'ladi. Chunki beparvo tashlab qo'ydingiz. Ko'chadan keldimi? O'tiring. Suhbatlashing. Savollarga javob bering. Musulmonligini eslatib turing. Bu yerda musofir ekanligi, bu yerda vaqtincha ekanligini gapirib turing. Agar kimligini siz eslatib turmasangiz, kim eslatadi unga? Siz uni faqat kiyimi bilan ovqatini muhayyo qilib haqqi ado bo'ldi deyotgan bo'lsangiz, bu tushovlarni xom sanarsiz. Chunki uni qonnini, ustini siz qilmaysiz, ishonavering. Siz o'lib ketsangiz hamki qonni ham to'yaveradi, usti ham bo'laveradi. Sizning yagona ishingiz, yelkangizdagi bir mas'uliyatingiz nima edi? Tarbiyasi edi, tushuninglar, tarbiya edi. Ha, shu musofir momaga aka-ukalar bizga ham tegishli. Ovqatini qilib beryapmiz, yaxshi. Kiyim-kechagini qilib beryapmiz. Tarbiyasi shu. Robbisini tanitish, dunyoga nimaga kelganligini tushuntirish, dinni o'rgatish siz bilan biz yelkamizdagi vazifa edi. Endi xususan safarda yurgan birodar hushyor bo'lsin. Hushyor bo'lsin. Agar bu bola, yosh bola o'zini yurtida bo'lganda ham qo'ni-qo'shnisidan, mahalla ko'ydan eshitib o'rganardi bu dinni yoki bir tarbiyani. Endi g'ayri dinni ichida qolib ketganda nima o'rganadi? Yo'qotib qo'ymang bolangizni. Yo'qotib qo'ymang. Ota kim, ona kim aytish kerak.
ta'lim berish kerak. Namoz o'qiyotgan bo'lsangiz, yoningizga kelib tursin. Tushuntiring nima degani namozni. O'zini musulmonligini esdan chiqarmasin. Tilini unutib qo'ymasin, tilini. Ha, shu g'ayridinda yurtida yuribsizmi, tilini bilsin, o'rgansin, albatta maktabga boradi, lekin o'zini tilini esdan chiqarib qo'ymasin. Chunki diniy ta'lim berayotgan kitob o'zini tilida. Ma'ruzalar o'zini tilida. Agar o'zini tilini esdan chiqarib qo'ysa, bu bolani tarbiya qilishda juda qiyin bo'ladi. Agar qanchadir muddat yashab, itoatsizlik qilishni boshladimi? Isyonni boshladimi? Hozirgi aytganimizdek o'zini haqqini talab qilishni boshladimi? Men balog'at qildim. Men o'zim boshqaraman hayotimni. Men yo'l ko'rsatmanglar. Men nima qilishni o'zim bilaman deganga o'xshagan gap tushidi keldimi? Zudlik bilan yurtga qaytaring uni. Agar yana bir yil qolib ketsa, shu tushunchaga kelib qolgandan keyin, shu tushunchaga kelib qolgandan keyin bir yil qolib ketsa, bolangizni yo'qotdim deb o'ylang. Yurtingizga qaytarib oling. Kimligini, nimaligini, tomirini borib o'rgansin. Havas qilmay u yerda qolib ketishlikdi. Bu vaqtincha tijorat uchun, tirishchilik uchun yuribsiz. Chunki bu farzandlar qiyomat kunida bizdan so'raladigan nima? Omonat javob beramiz. 12-da. Siylai rahim. Hamma sopirchida qanaqa siylai rahim bo'lishi mumkin? Telefon bilan birodarlar, telefon bilan. Ana shu g'ayridin yurtida uzoqroq yurgan odam shularni shakliga shularni kepatasa kirib ketgan. Telefon qilib so'rab qolmaydi, bir haftada bir marta otayasini xolasi. Kallalarni qimirlatishlardan ma'lum bo'ladiki, bundan sizlardan xabardorsizlar. Bir haftada bir marta chaqirma, internet degan narsa chiqib qolgan. Boshqa bog'lanish aloqalari chiqib qolgan, arzimagan tiyin chaqa turadi. 70 ga kelgan, 60 ga kelgan ota-onasi uyda o'tiribdi. Bir og'iz sim qoqib, "Tishmisiz, o'tiribsizmi, ishlayapman" deb qo'yishlikka nimasi yo'q? Vaqti yo'q. Nimaga vaqti yo'q, bilasizmi? Ota-onasini holidan xabar olmaganligi uchun vaqti yo'q. Agar siylai rahimni qilib qo'yganida sim qoqib bo'lsa ham, pul ketmaydi, qarang. Ana shu yetmayotgan vaqtinga Alloh baraka berar edi. Topayotgan rizqing birodar, shu ota-onangning duosi bilan barakali bo'ladi. Shu ota-onangning duosi bilan boshingga kelayotgan balo, qazolar daf bo'ladi. Shundan qizg'anasan. Nima kerak deydi telefon qilsa? Cho' nada deydi. Shunaqaki, cho' nada telefon qiladi-da. Telefon qildim deb bir narsa kerak bo'lgan. Shunaqa tushuncha o'qigan. Agar bir narsa kerak bo'lmaganda chomasidi. Albatta bu ma'ruzalarimizda eshitayotgan safardagi akalarimiz shoyat mana shu masalani eshitgandan keyin darrov telefonni qo'liga olsa. 3-4 chaqa kerak bo'lsa, 3-4 chaqa topishlik imkon bo'lsa 10 marta choradi bir joyga. 10 marta choradi, ehtimol topilar bu pul, ehtimol topilmas, lekin choradi. Ammo omonat turgan qari otasi, qari onasiga chomaydi. Bu ota-onalar pul jo'natishni talab qilmaydi. Tinch bo'lsang bo'ldi, qayerda bo'lsang bolam, xotirjam bo'lsang bo'ldi deydi. Faqat ovozingni eshitib qo'yishni xohlaydi. Chunki boqib katta qilib, xizmatini qiladi deganda endi tirishchilik ketdi. Telefonda so'rab qo'ygani ham holimiz, vaqtimiz yo'qmi? Esimizdan chiqmasin, duosini olib qolaylik. Chunki g'animat bo'ladi ham safar tugab, ketib qolishi mumkin ehtimol. Armon bo'lib qolar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "La yadkhulul jannata qati'." Ay, Fatih-i Rahim. Qarindosh urug'chilikni uzgan odam jannatga kirmaydi degan payg'ambarimiz. Ya'ni qasddan uzgan odam. Biz beparvolik bilan uzib qo'yapmiz. Telefon qilaylik, hech bo'lmasa shu internet ochib so'rashib qo'yaylik, salomlashib qo'yaylik, ko'p vaqt ketmaydi, ishonavering. Lekin bunga ichimizda xohish bo'lmayotganligi islom tabiatidan, musulmonchiligimizdan ancha uzoqlashib ketganligimiz belgisi. فَهَلْ أَصَيْتُمْ إِنْ تَوَلَّيْتُمْ أَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ دقت قلت اگر ایماندن یز اویرسنگیزلر یقین که سیزلر یرده بزغنچیلی قلورسوزلر و قرنداش اروغلر بلن هم علاقالرنه ازورسوزلر قرین İmondan yüz o'girsanglar, shariatdan, diniylardan yüz o'girsanglar, yerda aniq buzg'unchilik qilasizlar va qarindosh urug'chilikni uzasizlar. E'tibor bering. Qarindosh urug'chilikni uzishlik, buzg'unchilik qilishlik
İmondan yüz eğilgenliğin alamatı bo'lyapti. Unday kimseler neyse Allah lanetle gendir. Bas ularının kulaklarını pand nasihat eşitten kar, közleri ise doğru yolunu kör olmayıdigen, kör kılıp koyulgendir. Hakikaten ana şu musafirçiliğinde yürüp aynıgen adamge nasihat kısız halamıydı eşit işte. Kılıkken şey ne doğru, çüşpagen halatın doğurmaz deseyiz halamıydı. Nemanın belgesi bu. Hakikaten imandan yüzü görekenliğinin belgesi bu adam. Halamıydı eşitliydi. Halamıydı. Özü bela da ede şekerliğine. Lekin şunu yakıp aldı. Şunu yakıp aldı. Adatlanıp aldı. Ar-Rahmu muta'alliqatun bil arş. Tekulu man vasalani vasalahullah ve man kata'ni kata'ahullah. Peygamberimiz hadis ayetler. Rahim, ana şu ona başa devam etti. Karındaşı ruhçuluk. Arşke asılıp durgun çürür. Arşke asılıp durur şu rahim ayetleri. Kim min bilen alakasını tikkelese karındaşçılığına. Allah alakasını tikkelesin. Kim men bilen alakasını üstse, Allah o buna alakasını üstsün. Allah siz bilen alakasını üzgenden ki kimsiz siz? Nemesiz siz? Kuşar böyleydik. Yurtumuzda kumurak çalıp, neme oldu, hala hala sorup duruyoruz. Kim üylendi, tabihler koyuyoruz. Kim vefat etti, tazeye bildir koyuyoruz. Haber alıyoruz, bu özümüzde gerek. Akhir şu karındaşçılığıydı. Üzü koyup, işlerimiz beşen bop yetmeyken de yığıştırıp koyup namazda, yığıştırıp koyup karındaşları çiliydi. Umman İslam'ın yığıştırıp koyup beş bok etmeyken de Hristiyanlığı. Sen birader bu yüklerde rızk talep ediyorsan. Rızk ise Allah tamamından geledi. Rızk Allah tamamından geledi. Seni yiyen, farzantlar yiyen rızkın onu yiyip kanıza turgen payetinde 121. günü Allah da Allah takdir kılı yazıp koygen. Seni kılayken mehnetin bari yok bitti sebep halas. Şimdi fikir kıkıyor. Namazda, rozanı, başka ibadetler tar kılıçlığı bilen. Kança nasıl geliyor olasın? Allah yazgen bir şeye. Lekin tar kıkıp durup tapsayın bu rızkı üstüde barakatı bulmaydı. Şimdi ibadetini kısın yani şurada stopasan fakat barakatı buladı. Rabbine kayıt, tavba kıl, Allah'a suyan tavakkal kıl. Şunda hazır okuduğun ayetimizi ihtimal hayatında vakiliğini görersen. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا Kim Allah'tan korksa, kim Allah'tan korksa, uzat onun için barcha gam külfetlerden çıkabilen yolunu payda kılır. وَيَرَزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Ve onu özü oylamayan tamamen rızklandırır, kim Allah'a tevekkül kılsa, bas Allah'ın özü önge yeterlidir. Tuğba kıl, Rabbinge kayıt, istihbar et, suyan tavakkal kıl, Allah da Allah. Hakkın diye müşkereden çıkabiliyen yolu yiyen görse tabi. Kütümegen cahidine rızkı yiyen bir adı. Allah her bitti işte senge özü kifaya boladı. Ya işen bir insan bunge. Bu ayetkenlerimiz, seferdeki Müslümanlığın ahlakı hakkıda idi. Şimdi, ana şu karındaşlarını, farzandını, ya ki turmuş ortağını özge yurtge cönatıp rızk cönat işlegini kütüttürgen özünü yurtge oturgen üyüde oturgen kişiler yaitiladiyen iki ağız yapımız var. Ho, musafir Müslüman safarda kan ve borç gelirgini bildik. Şimdi onların yuvargen ata anası turmuş ortağları kan ve borçları gerek. Kişi borasını cönattı bura. Kimdir? Kuyovunu cönetti. Ana şu farzand yok ki kuyov kança kıyınçliği mihnet evazıge cönetken pullarını ısrar kumeyelik. Çünkü bu cönetin mekken az mı köpülmem bile kançalık mihnet meşakkat evazıge kereykeni gene öşeyle işleyikkenler cüde yakşı bilene. Farzandiyiz yok ki türmüş ortağıyız. Buranın yurtu da kendi kıyınçliği meşakkat evazıge ailesinden uzak olup, gurbette yürüyüşüne gevezge, kança, yaşa şu kıyın şaraitlerge, sabır kırışı gevezge topgen az gene meblağını insaf olup işletiler. Bir günü arzu havasge sarkıp durup, bir yıllık mihnetini havaya uçur varmıyorlar. Rahimtiler ve şu karındaşlarge, farzandilerge, ya ki küyolarilerge, akhir ular keynem kereye durursalarge,
Bir borganda bitta pochkasini kasal qilib kelib pul topib kelsa, bitta to'yda o'tkizsiz. Yana bir borganda ikkinchi pochkasini kasal qilib kelsa, top kelganda bitta ziyofatga sarflab qo'ysiz. Bular keyin ham kerakmi bizga? Yo, bular qulmi bizga? Bizga faqat pul topib berish kerak bo'lgan. Ota-onalar, turmush o'rtoqlar, mana shu tasaffardan kelayotgan pullarni ishlatishda insof qilinglar. Agar siz isrof qilmasdan, insof bilan sarflasangiz, ehtimol 1 yil yurish kerak bo'lmas. 6 oy ishlab kelsa ehtimol yetar shu pul. Faqat insof kerak. Insof kerak. Yana farzandlarini pul topib kelishlikka jo'natayotgan ota-onalar, bolalaringizgacha hunar o'rgatinglar. Til o'rgatinglar. U o'zga yurtlarda qanday bir xor bo'layotganini farzandlar o'zlari biladi, aytmaydi sizlarga. Jo'natadi bolasini. Bak pul top ketiydi. Ne hunar var kolada? Ne tildi biladi? Ne çöntekide bir tötte son pulu var? Jo'natadi da ikki oydan keyin pul jo'natdi o'radi. Uchi bunaqa bola. Kolada hunar yok, pul yok, til yok bola. Özü bir tom topib yotishi. O'sha kunlik ovqatini topib yeyishdan katta narsa o'zi. Ukalar o'zga yurtlarga tijorat uchun, tirishlik uchun bormoqchi bo'lsanglar, til o'rganinglar. Hunar o'rganib boringlar. Til bilsanglar, hunarli bo'lsanglar, ishlarni topishingiz oson bo'ladi, faqat qora mehnatga qolmaydi kuningiz. Hunar egasi, til egasi ishini osonroq topadi. Aytmoqchi bo'lganimiz shu edi. Yana aytamiz desak, mayda tushuvda tafsilotlar juda ko'p. Lekin biz asosiy joyini aytib qo'ydik. Bu yurtda turib, ana shu o'zga yurtlardan rizqi puli kelayotgan odamlar insof qilaylik. Alloh taolo ana shu safarda yurganlarimizni o'z panohida asrasin. Qilayotgan kasb-koriga barakot bersin. Balo qazolardan o'zi asrasin va ibodatlarida doimiy bo'lishiga o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.